Ko'pchilik Uyg'ur lag'monini noto'g'ri pishiradi. Aslida esa bir nechta oddiy qoidalarga amal qilsangiz, lag'monning ta'mi ham, ko'rinishi ham butunlay boshqacha chiqadi. Visola Uyg'ur lag'monining oddiy lag'mondan farqi uning xamirida. U elastik, dirkillab turadi va ta'mini yeganingizda darrov sezishingiz mumkin. Mahsulotni muzlatgichdan olgandan keyin darrov qaynayotgan suvga tashlamang. Uni xona haroratida 7-10 daqiqa qoldiring. Shundan ortiq ham emas, kam ham emas. Aks holda xamir bir-biriga yopishib qolishi mumkin. 3 litr suvga taxminan 150 gram tuz soling. Suv albatta qaynab turgan bo'lishi kerak. Lag'monni qaynayotgan suvda 4-5 daqiqa baland olovda pishiring. Bu yerda vaqt juda muhim. Ortiqcha qaynatish ham, kam qaynatish ham natijaga ta'sir qiladi. Lag'monni pichoq yoki vilka bilan aralashtirmang. Yog'och yoki silikon oshxona anjomidan foydalansangiz, xamir o'z shaklini saqlab qoladi. Pishgandan keyin lag'monni sovuq suvdan o'tkazing. So'ng ozgina o'simlik yog'i qo'shib aralashtiring. Shunda lag'mon bir-biriga yopishib qolmaydi va yanada chiroyli ko'rinadi. Aytgancha, bu tavsiyalarning barchasi mahsulot qadog'ida ham yozilgan. Ularga amal qilsangiz, Uyg'ur lag'monining haqiqiy ta'mini his qilasiz.